milliy va zamonaviy hamda dunyoga tanilgan kuy va qo'shiqlar endi yoshlar tomonidan yurtimizning barcha hududlaridagi o'quv muassasalarida mahorat bilan ijro etiladi. Namangan san'at kollejining faol yoshlaridan yana bir tashabbus Bunyodkor yoshlar orkestri. O'zbek xalq cholg'ulari kafedrasi tomonidan tashkil etilgan mazkur orkestr o'zining yurt ishqida yonaman deya nomlangan ilk konsert dasturini tomoshabinlarga namoyish etdi. Dirijor Nodirbek Bahromovning bizga bergan ma'lumotlariga ko'ra, orkestr O'zbekiston yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda kelgusida mazkur konsert dasturini barcha ta'lim dargohlarida tengdoshlariga namoyish etishni reja qilgan va kelajakda bundan-da katta maqsadlar turibdi. O'zbekiston chekka hududlarida o'sib kelayotgan yoshlarga milliy sozlarimizni, milliy kuylarimizni tanitish va kelgusida shu bolalar uyida, kasalxonalarida xayriya konsertini o'tkazib, eng asosiysi shu xorijiy davlatlarga shu jamoani olib chiqishni rejalashtirganmiz. Bugungi konsert dasturida o'zlarining iste'dodlarini yana bir bor namoyish etgan yoshlarning taassurotlari bilan ham o'rtoqlashdik. Bunyodkor yoshlar orkestri tashkil etilgani juda ham yaxshi bo'ldi. O'qishdan bo'sh paytlarimizda tajriba almashishga o'zimiz tengdoshlarimiz bilan juda ham katta maydon yaratib berdi. Konta partiyo asarini kuyladik, ijro etdik va taassurotlar o'zgacha. Bu orkestr bilan ishlash bizga juda ham yoqdi, juda maroqli bo'ldi. Orkestrga rahmat deymiz. Biz orqamizda mehnat qilgan ustozlarimizga kattakon rahmat aytamiz. Orkestrimizni yana ham kuchaytirib, butun dunyoga tanitish niyatlarimiz katta. Men Bunyodkor yoshlar orkestri qatnashchi bo'lishimdan juda ham xursandman. Konsertimiz juda chiroyli o'tdi. Har bir yoshlar uchun bunaqa konsertlar. Bunyodkor yoshlar orkestri bo'lsa, hamma bo'sh vaqtini ma'noli va mazmunli o'tkazar. Demak, biz ham Bunyodkor yoshlar orkestrining kelgusi faoliyatiga omad tilaymiz. Kimmalik Vohidov Zohjon Mamasaliyev, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.